Dezinfeksiyani noto'g'ri qilib, ko'nglini xotirjam qilyapti. Ya'ni o'zini miyasida xotirjam bo'lyapti u. Antibiotikni qilyapman va virusni yengdim deydi. Antibiotik hech qachon virusni yengmaydi. Virus boshqa, materik, antibiotik boshqa. Vaksina qiluvdik, bo'ldi, yana bo'lyapti. Viruslar ham yillar davomida boshqa viruslar bilan chachishib mutatsiyaga uchraydi. Bozordan mol olib kelganda, umuman har qanaqa kasallikda, har qanaqa mavsumda, yil davomida alohida siz o'zingiz imkon qilsangiz, joyingiz bo'lsa karantinli joy tashkil qiling. Azbek, mavsumiy virusli kasalliklar haqida nima deya olasiz? Xo'p, mavsumiy virusli kasalliklar haqida birinchi o'rinda fermerlar, ya'ni chorvadorlar, parranda yo'nalishida ham hammasini xatolarini aytamiz, keyin yechimini aytamiz. Xo'p, albatta kuzatib boring. Xo'p, birinchi o'rinda katta xatolar vaksinaga tayanib qolishlik. Vaksina har bitta kompaniya, butun dunyoda har qanaqa kompaniya bo'lsin, chorva yo'nalishida bo'ladimi, parranda yo'nalishida bo'ladimi, vaksina 100% garantiya bermaydi. O'zida instruksiyasida ham yozgan ko'p kompaniyalar. Va vaksinada mana hozirgi qishki mavsumda ko'pchilik chorvadorlar aziyat chekdi, stomatit, ya'ni og'izlarda tuyoqlarga yara toshishlarda. Qilyapti, aytayaptiki, vaksina qiluvdik, bo'ldi, yana bo'lyapti. Vaksina ishlamadi degani emas. Vaksinani tipi, ya'ni o'sha biz oldingi viruslarni mutatsiya bo'lib ketgan. Viruslar ham yillar davomida boshqa viruslar bilan chachishib mutatsiyaga uchraydi. Ya'ni bizda ko'p holatda Yevropadan va boshqa mamlakatlardan, asosiy Yevropadan qoramollar kirib keldi. Ularni tipi, o'sha yerdagi viruslar tipi boshqa. Shuning uchun siz qilgan vaksina ta'sir qilmaydi. Va ikkinchi xatosi dezinfeksiyani qilib ko'nglini xotirjam qilishlik. Dezinfeksiyani noto'g'ri qilib ko'nglini xotirjam qilyapti. Ya'ni o'zini miyasida xotirjam bo'lyapti u. Olyapti. Oddiy misol, dezinfeksiya qildim deydi. Nima desa, qanaqadir narsa olgan, benzin olgan, boshqa qilgan. Xo'p, sizda bitta ikkitada natija berishi mumkin. Agar bu narsa foyda 100% hammada natija berganda bu ommaga yoyilardi. Shu xatolar bilan molini, chorvasini 10 kun, 15 kun yana orqaga qaytarib yana minusga olib kirganlar bor. Dezinfeksiyani, havodagi dezinfeksiyani masalan aytamiz, formalin tavsiya qilaman. 2 litrini 10 litr suvga aralashtirasiz. Sepadi. Lekin sepishda ham haligi uyiga suv chachgandek chachyapti-da, bo'ldi, men virusni o'ldirdim degan tushuncha bo'lyapti. Unday emas. Oxiriga tushmasin, faqat qolgan joyiga iloji boricha tumanni, ya'ni parlatib qaynatish kerak. Ya'ni atrofga polniy par bo'lish kerak. Shundagina havodagi atrofingizdagi virusga sal kurashgan bo'lasiz. Ikkinchisi adnaxloristli yod. Adnaxloristli yod ham tutatiladi, lekin molxona yopilishi kerak. Nafas yo'liga, kasalliklarga ham yaxshi ta'sir qiladi, lekin molxona yopiq bo'lishi kerak. 10-15 minut yopiladigan bo'lishi kerak. Sizning molxonangiz ochiq bo'lsa, siz atrofga havoga pul sarflayapsiz. Xlor yaxshi ta'sir qiladi va formalinni ham birinchi o'rinda bozordan mol olib kelganda, umuman har qanaqa kasallikda, har qanaqa mavsumda, yil davomida alohida siz o'zingiz imkon qilsangiz, joyingiz bo'lsa karantinli joy tashkil qiling. Chunki imkon qadar uzoqroqqa ushlang molingizni olib kirdingiz, vanna, formalinni vanna yoki medniy kuparos, ya'ni mis kuparosini aralashtirib qo'yasiz, tuyoqlarini vanna qilasiz, iloji boricha immunitetini ko'taradigan dorilarni qilasiz. 3 kun molga imkon qadar faqat dag'al oziq-ovqat, hashaylar berasiz va molning immunitetini ko'targani immunobaza va yemlarga vitabazalarni qo'shib berib turasiz. Shu tavsiya. Va parrandachilikda ham virusli kasalliklarda ko'pchilik yana xato bo'ladida, ko'pchilik dezinfeksiyani noto'g'ri qiladi. Olib kelishidan bir kun oldin
yoki 2-3 kun oldin, yo'q. Kamida 1 hafta oldin qilish kerak. 1 hafta parranda turgan, o'sha ferma dimlanib turishi kerak xona. Dimlanib o'sha formalinda tutatilgan bo'lishi kerak, dimlangan bo'lishi kerak. Bundan so'ng vaksinani kunini parrandada ayniqsa titrlarini, kunlarini to'g'ri tashkil qilib, to'g'ri yo'nalishini kunini tanlab olish kerak. Va vaksinalarni ko'pchilik xato qiladi. Parrandalarda ichirgan holatda ham bir doza bitta tovuqqa hisoblaydi, sepgan holatda ham bir doza bir tovuqqa hisoblaydi yoki tomchilatganda ham. Unday emas, ichirgan holatda pitikrat, ya'ni 2-3 baravar, 5 baravargacha ko'proq doza qo'shiladi. Agar parranda suviga vaksina ichirilsa. Faqat tomizilganda bir doza yoki sepilgan bir doza bitta tovuqqa hisoblanadi. Virus qo'ylarda, mollarda vaksina qilingandan keyin ko'pchilik vaksina qilgandan keyin bo'ldi, men xotirjamman deb qo'yadi. Lekin siz qilgan vaksina kamida 12 kun, 14 kundan keyin immunitet hosil qilish boshlaydi. Vaksina bu nima? Va bu kichik kuchsizlantirilgan o'ta oz dozadagi virus. O'sha virusni organizmga nima qiladi? Antitela hosil qiladi. Ya'ni o'sha immunitet hosil qiladi siz tushunishingiz uchun. Va vaksina bilan birgalikda immunitetini ko'taradigan immunobaza qo'llaysiz va isitmasiga qarab turasiz. Vaksinada qiyin holatlar bo'lishi mumkin va vaksina qilinishidan oldin hayvon sog'lom bo'lishi kerak. Imkon qadar sog'lom bo'lishi kerak. Chunki isitma chiqqan paytda boshqa kasalliklarni avjiga olib chiqib ketishi mumkin. Shu narsalarga e'tibor qilasiz va ko'pchilik antibiotikni qilyapman va virusni yengdim deydi. Antibiotik hech qachon virusni yengmaydi. Virus boshqa, materik, antibiotik boshqa. Antibiotikni berishingizdan maqsad yoki o'sha stomatikdan hozirgi mavsumda ukol qilishayotganidan sabab virus kasalliklar yoki o'sha og'iz bo'shlig'i, tuyoq bo'shlig'ida gazak olib ketmasligi uchun, o'zbekcha vоспаление, ya'ni gazak kuchayib ketmasligi uchun, yana ham kasallik rivojlanib ketmasligi uchun o'sha antibiotik qilinadi, isitma dorilar qilinadi va boshqa muolajalar qilinadi. Shuning uchun qilinadi. Antibiotik ta'sir qilmadi, buni yenga olmadi degan narsa yo'q. Faqat gazak olmasligi uchun 3 kun davomida qilinadi. Buni bu yog'iga faqat muolajalarni vaqtida qarab unga parvarish kerak. Salomat bo'ling, kuzatishda davom eting.